Biz bu yerdan sakraymiz. Salom berishni unutma. Assalomu alaykum, do'stlar. Hozir men sizlar bilan Isa Ibasiqcha o'zi 11, ya'ni El Muhammad. Hozir bizda mana bu ichimlik bor. Buni ichsa da tez yuguradi. Mana orqamizdan siyoh rang yozuvlar chiqyapti. Mana tez yuguradi. Men yutganman. Yutib keyin mana yerdan sakrashni olaman. Mana bunaqa otadigan bor. Mana keyin slab bor. Keyin mana bu bor, pistolet va mana almashtiruvchi bor va fly bor. Fly mana bu yerda bermaydi. Chunki men buni pulimga sotib oldim. Hozir bu yerdan sakraymiz. 1 2 3. Ice, ya, бля, to'xtab qoldim. Mana do'stlar, sakradi-yu, men bularni mana bu pulimdan sotib oldim mana. Ana shunaqa narsalardan sotib oldim. Mana shu yerdan sotib oldim. Hozir biz mana buni sotib olamiz. Buning uchun bunga odam berish kerak ekan, buni beramiz. Buni beramiz, buni beramiz, buni beramiz. Buni, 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 buni beramiz. Bermadi. Ha, mayli. Biz mana bu hidni olamiz. Robux ekan do'stlar. Men robuxim yo'q. Bu ham robux ekan. Bu esa menda bor. Mayli, mana bu. Bu menda bor. Bu bizga hozircha kerak emas. Bu ham bizga hozircha kerak emas. Va biz qo'limizdagini olib tepaga chiqishimiz mumkin. Mayli do'stlar, mana bu flyimni, manularimni ishlatmasdan video olamiz. Ha, mayli. Buni ishlatamiz, buni ishlatamiz, bu slab ishlatamiz, buni ham ishlatamiz, buni ham ishlatamiz, buni ham ishlatamiz. Lekin fly bilan mana buni ishlatmaymiz. Boshidan mana tushamiz. Davay do'stlar. Mana bu yerdan sakrab, sakrab chiqamiz. Oy. Yursa ham bo'ladi, agar sakrasa bu yerdan tushib ketishim mumkin do'stlar. Obunachim ko'payishi uchun menga like bosib qo'yinglar do'stlar. 69 ta oshmayapti obunachim. To'xtang, mashinga bunday kelishim poylab turamiz. Va keyin qora silab turamiz. Давай. Xayr, goodbye. Voy, baxtga. Men ham uchar bu. Mana, yo'q, men buni ishlatmayman degandim aytgancha. Mayli, bunga yaxshilik qildim. Yaxshilikka biz yaxshilik. Aya. Yaxshilik qilib, keyin yomonlik qildim. Yo'q. Yaxshilik qilib turish kerak. Lekin men ham bu joylardan o'tishni xohladim. Ha, do'stlar, mana uni ham ishlatamiz. Buni ishlatmaymiz, buni ishlatmaymiz, buni ishlatmaymiz, buni ishlatmaymiz, buni ishlatmaymiz, buni ishlatmaymiz. Mana uni lekin ishlatishimiz mumkin. Qani, hozir ana odamlar kelganda, robotchi bolalar kelganda men zo'r narsa qilamiz. Uy, rahmat. Rahmat do'stim. Sen menga yordam qilding. Endi baxt keting. Fire. Do'stlar, meni kanalim ko'payishi uchun menga obuna bo'lib qo'yinglar. Mayli, bunda o'ynayveraylik, mana shunisi yaxshiroq. Uy. Do'stlar, va eng boshiga yetgandan keyin videoni to'xtataman va agar obunachim kuzgacha 100 ta adashib ketdim. Kuzgacha 100 ta bo'lsa, 180 ta bo'lsa mayli. 100 ta bo'lishi bilan, 100 ta bo'lishi bilan Robloxda qo'rqinchli videolardan va Rivals'dan o'ynaymiz. Javohir degan do'stim bor, Javohir Roblox anime degan do'stim bor. Unga obuna bo'lib qo'yinglar. Menga ham. Oy. Parkurlar qiroli ayem. Mana bola kim edi bu? Yo do'stlar, tegizolmadim. Uy. Parkurlar qiroli ayem. Men bot emasman. Men yaxshi o'ynayman. Maqtanish emas, lekin yaxshi o'ynayman. Unaqa bot emasman, tushib ketaveradigan. Bir marta tushdim xolos. Eslab olinglar, boya tushib ketdim. Bratishka unaqa sakrab ketyapti-yu. Yo, tegizolmayaptim. Uy. Do'stlar, obunachim 100 ta bo'lishi kerak dedim. Kommentariyani ham bang'latib tashlanglar. Obunaga kalla, kommentga jag' beringlar do'stlar. Yo'q! Uy, boyaga joyimdan tushib qoldim. Do'stlar, o'shagacha mana buni ishlataman. Boyagi joyiga kelib qoldim do'stlar. Mashinam boyagina o'tdi. Eslab turinglar. 2 marta men yiqildim. Agar 3-chisiga ham yiqilsam, butma. Harakat qilamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Boya do'stlar qanday yiqilganimni ham o'zim ham bilmadim. Piching bo'ladi do'stlar. Mana shu yerda yiqildim. Eslab turinglar. Uy. Do'stlar, mana o'tyapmiz. Uy. Do'stlar, mana yutdik. Kuzgacha obunachim 100 ta bo'lishi kerak. Sizlar bilan men Isagi Pasxchi o'ziga 11 bo'ldim. Mana ekan yutib ham oldik.